Assalomu alaykum, MTS school o'quvchilari hamda kanalimiz mushtariylari. Biz YouTube kanalimizda sizlar bilan Buzakov Olimpiada masallaridan alkanlarga oid bo'lgan savollarni ko'rib o'tgan edik. Bugun siklo alkanlarga oid bo'lgan masallarni ko'rishni davom ettiramiz. Bo'lmasa boshladik. Siklo alkanlarga oid bo'lgan Olimpiada masallari 5-bob 16-masala. 5-bob 16-masala. 5-bob 16-masalada aytilganki, molyar massasi 32.2 gram taqsim mol bo'lgan amiyak, etan va siklopropandan iborat gazlar aralashmasi suvda eritildi. Xo'p, bunda yutilmay qolgan gazlar aralashmasining molyar massasi 36 gram taqsim mol bo'lib, bu aralashmaning 1 litr hajmi normal sharoitda deyildi, 10 ml gepten 1-da eritildi. Olingan eritmadagi uglevodorodlarning massa solishlarini hisoblang. Bizga berilganki, amiyak gaz holatda hamda etan hamda siklopropan brutto formulalari bilan yozib oldik. Endi bunda suvda eritilish natijasida amiyak suv bilan reaksiyaga kirish natijasida ana bu sistemadan ajralib chiqadi. Aralashmaning molyar massasi berilgandi. Nimagadir ana bu aralashmaning o'rtacha molyar massasiga bizning ehtiyojimiz yo'q. Savolda so'ralgan ma'lumotlar uchun bunda siklopropan hamda etan suvga yutilmaydi, suvda erimaydi. Alkanlar hamda sikloalkanlar to'yingan uglevodorodlarni quyi vakillari. Ana bu suvga yutilmay qolgan aralashma etan bilan siklopropan. Etanning molyar massasi 30 gram taqsim mol hamda siklopropanning molyar massasi 42 gram taqsim mol. Bu ikkalasi hisoblaydigan bo'lsak, o'rtacha molyar massasi berildiki, yutilmay qolgan aralashmaning o'rtacha molyar massasi 36 gram taqsim mol. 36. 36 dan 30 ni ayiradigan bo'lsak, 6, 42 dan 36 ni ayirsak ham 6. Ikkalasi birgalikda 12 deb qaraydigan bo'lsak, yutilmay qolgan gazlar aralashmasini 1 litr deb berdi. 1 litr. Ana bu ikkalasi qanchadan bor ekanligini topadigan bo'lsak, ikkalasi teng bo'lganligi uchun 0.5 litr hamda keyingisi ham 0.5 litr ekanligi kelib chiqadi. 0.5 0.5 litr, ya'ni uni normal sharoitda berilganligi uchun molini hisoblaydigan bo'lsak, 0.5 ni bo'lamiz 0.5 ni bo'lamiz 22.4 ga. Juda ham chiroyli sonlar emas. 0.023 deb qarashim mumkin. Mol hamda keyingisi ham xuddi shunday new teng 0.0223 mol. Endi bu aralashma 10 ml gepten 1, gepten 1 bilamizki suyuqlik, agregat holati suyuq bo'lgan modda. 10 ml gepten 1, ya'ni bunda berilganki zichligi. Bunda umumiy hosil bo'lgan eritmaning massasini hisoblaydigan bo'lsak, M eritma teng ana buni hisoblaymiz. Birinchi 0.0223 ni ko'paytiramiz. Etan 30 gram etan yutilgan organik moddada eritilgan hamda 0.0223 ni ko'paytiramiz. 42 siklopropan hamda 10 ml gepten 1 zichligi berilgan 0.168 gram taqsim ml. Buni barchasini hisoblaydigan bo'lsak, xo'p, 0.0223 ni ko'paytiramiz 30 ga. Qo'shamiz 0.0223 ni ko'paytiramiz 42 ga. Xo'p, va qo'shamiz 10 ni 0.68 ko'paytirsak 6.8 gram. Bunda kelib chiqar ekan 8.4 gram eritma. Va bunda hisoblaydigan bo'lsak, ana bu qism ko'paytirilganda 0.0223 ni ko'paytirsak 30 ga 0.0223
67 gram deb qarasak bo'lar ekan. Hamda ana buni massasini, ya'ni siklopropanning massasini 0.2223 ni ko'paytiramiz 42 ga. Ya'ni bunda 0.94 gram deb qarashimiz mumkin ekan. Bunda endi hosil bo'lgan eritma 8.4 gram eritma, hamda unda 0.67 gram etan, hamda 0.194 gram siklopropan erigan. Massa ulushlarini hisoblaymiz. Massa ulush C2H6 ni hisoblaydigan bo'lsak, 0.67 ni bo'lamiz 8.4 ga, hamda ko'paytiramiz 100 ga. Xo'p. Nol butun 67 ni bo'lamiz 8.4 ga, 100 ga ko'paytiradigan bo'lsak 7.97% foiz, hamda siklopropanning massa ulushini hisoblaydigan bo'lsak, siklopropan C3H6, siklopropanning massasi 0.194 ni bo'lamiz 8.4 ga, hamda ko'paytiramiz 100 ga. Xo'p. 0.94 bo'lingan 8.4 ga. Uni 100 ga ko'paytiradigan bo'lsak 11.19 ga, ozgina yaxshilab 11.2% deb qarashimiz mumkin. Masalada so'ralgan ma'lumotlar topildi. Endi bir qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak. Xo'p. Savolda aytildiki, amyak, etan va siklopropandan iborat gazlar aralashmasining molar massasi 32.2 gram taqsim mol. Bilmadim nima uchundir dastlabki aralashmani molar massasi berilgan, lekin savolda so'ralgan narsa uchun ana bu ma'lumot kerak emas. Mayli, savol boricha tarjima qilingan. Suvda eritildi. Bunda yutilmay qolgan gazlar aralashmasining molar massasi 36 gram taqsim mol bo'ldi. Ya'ni bunda yutilmay qolgan aralashma etan bilan siklopropan to'yingan uglevodorodlarning quyi vakillari suvda yaxshi erimaydi. Eruvchanligi juda ham kam. Xo'p, ana bu ikkalasining o'rtacha molar massasi 36 gram taqsim mol, 36dan 30 ni ayirsak 6, 42 dan 36 ni ayirsak 6, ikkalasi teng mol nisbatda yoki hajmiy ulushlari teng bo'lgan aralashma 2 molar nisbatdagi. Aralashma 1 litr ekanligidan foydalanib, har birini hajmini topishimiz mumkin. 0.5 litrdan normal sharoitda berilgan. Ularning miqdorini 22.4 ga bo'lib topadigan bo'lsak, 0.0223 mol. Har biri o'shancha miqdordan bo'lgan. Ushbu aralashma 1 litr normal sharoitdagi aralashma 10 ml gepten birda eritilgan. Hosil bo'lgan eritmani massasini topish uchun uning molini molar massasiga ko'paytirdik. Etanning massasi 0.67 gram, siklopropanning massasi 0.94 gram, hamda 10 ml gepten bir zichligi berilgan 0.168 gram taqsim ml ko'paytirib hisoblaydigan bo'lsak 8.4 gram eritma kelib chiqadi. U eritmaning tarkibida 0.67 gram etan hamda 0.94 gram siklopropan bor. Hosil bo'lgan eritmadagi erigan moddaning massasi etan 7.97% hamda siklopropan 11.2% ekan. Barchaga rahmat.